Mana shu bog'imni auksionga noqonuniy auksionga chiqarib yorgan. Mansabdorlarga yerda o'tkazib yorishdi. Prokuraturaga qatnay bizadi ichi. Sabsim oyog'im kalisham yetilib ketdi. Mana mansabdorlarga nima doim xohlagan ishini qiladigan gapi bormi ularda? Rayon hokimiga ishlasangiz meni vakolatim emas deydi. Kimni vakolatiga kiradi bilmayman. Qani bega O'zbekiston qonuni? Qayerga ishlaydi bular? Rossiyaga urushga yuboraymi? Ukrainaga? Mana shular xuddi bir qanaqadir bir uyushgan to'da tuzoganmi bilmayman. Yoshlarni ishlik qiling, ishlik qiling deydi. Ammo bu hammasi teskari bo'lyapti. Kim tinglaydi bizlarni bilmayman. Bir parcha qog'oz odamni hayotdan ham afzal bo'ldimi? Menga ayting, yana biror yerdan yerni olib turib sizga bog' yog'larini aytib beraman. O'shani ham birovga olib bering, buni ham bering. Qani Vazirlar Mahkamasining qarorlari? Lekin bu kitob yanga undan hech qanday narsa o'tmaydi. Iltimos sizlardan, buni bir chora ko'ringizlar. Agar ko'rsangiz, mana shuncha bog'ni ekinlarni sug'orib, xuddi o'z farzandimday rivojlantirib kelyapman. Birontasi kelib, menga bironta daraxt ekib bergan joy bo'lsa aytsin. Faqat biz azob ko'rishimiz kerak, shu boyagi kambag'al dehqonlar azob ko'rish kerak. Bo'ylar mansabdorlar xohlagan ishini qilish kerak. Boyagidan boshqa yerdan yer bering, yana bog' qilib yaratib beraman oladigan odamlarga. O'sha tayyoriga ega bo'layotganlarga. Shumi haqiqat, shumi O'zbekistonning qonunlari. Qonun faqat bo'ylar uchun yaratilganmi? Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Prezidentimizga katta rahmat. Avvalambor, yoshlarni ishlik ish bilan ta'minlash deb aytgan. Bir ishchi o'rnini yaratishga yaratgan odamni men boshimga ko'taraman degan. Lekin afsuski, mana bugun kunlarga kelib, men 1996-yildan beri mana shu bog'ni yashnatib kelayotgan edim. Prezidentimizning qaroriga asosan 20 sonli qaror, 62 43 sonli qaroriga asosan bog' yerlarida sug'oriladigan yerlarni auksionga qo'yish mumkin emas degan. Lekin afsuski, meni bog'imni qarovsiz tashlandiq deb noqonuniy rayon rahbarlari mana shu bog'imni auksionga noqonuniy auksionga chiqarib yorgan. Mana 3 yildirki, mana shu bog'ni auksionga chiqargan yutgan odam kigan ham yo'q, xabar ham olgan yo'q. Mana shu yerni o'zim boshqarib yuribman, mana gullatib. Mana ishonmasangiz ko'ring. Mana bog', mana bog'. Mana bog'lar hammasi mevali yashnatib turibman. Ammo mana o'sha davrda auksionga chiqqan davrda men o'sha momentda bizni bexavor qoldirib noqonuniy auksionga chiqargan rayon rahbarlari kelinimdan kulishni olib, bizadi nomimizga o'ynab beraman deb Sohib Rahmonov hozirgi vaqtda Kamolot yoshlarini raisi bo'lib ishlab yuribdi, lekin hozirgi vaqtda o'shaqa o'tib ketdi. Noqonuniy kelinimni kulishni olib sizlarning nomlaringizni o'ynab beraman deb noqonuniy birovni nomiga bog'ni tushunmaydigan bir odamga men yerimni yutib bergan. Men shu keyin xabar topib rayon rahbarlariga uchrashdim. Ular u dedi, bu dedi. Oxiri men prokuraturaga murojaat qildim. Respublika prokuraturasiga bormoqchi edim. Sharsabz rayonida kakras mana shu sayyor klubi bo'ldi. O'shanda Svetlana Ortiqovaga uchrayman deb turganimda rayon rahbar prokurori meni o'z oldiga tortib, "Ha, bu sizga nima muammo?" dedi. Men shunday muammo dedim. U aytdiki, "Men sizga dedi, o'zim shu yerda dedi, protest qilib dedi, qaytarib beraman" dedi. Shu vaqtgacha 3 yildan beri protest qilaman deb Men bu prokuraturaga boshqarma, prokuratura boshqarma oblast qabulxonasi respublikaga murojaat qila, mana shu kunga keldim. Oxiri nima qilishimni bilmay, mana bu telekamera oldida o'tirib sizlarga shu arzotimni aytayapman. Agar qo'llardan bu ijtimoiy tarmoqda muhtaram prezidentimiz ko'rib, mana shunday noqonuniy bo'lgan ishlarni yoshlarni ish bilan ta'minlashni ko'rsalar, mana shu bularga chora ko'rishini iltimos qilib so'rayman. Men ijtimoiy tarmoqlarda mana gapiryapman. Endi bular shundan xulosa chiqarib, u bog'imizni o'zimizga qaytarib beradi degan umiddaman. Lekin afsuski, hali ham bu o'zimizni respublikada mana shunday oldi qochdi gaplar yuribdi. Bilmasam endi bu qachon to'g'ri bo'ladi, qachon amalga oshadi. Bizadi mana ham ro'zg'orimda nevaralarim bor, kelinlarim bor. Bularni bir ish qilib, nima? Shu vaqtgacha mana shu bog'da ketidan nevaralarim va boshqa ishlab yurgan odam edik. Ammo bog'ni totib olgandan beri hammasi kuni sovib, bir ishga qo'lini urmaydi.
Kelinim bilan xotinim prokuraturaga qatnay bizadi sapsim oyog'im kalisham ittilib ketdi. Nima qilish kerak bilmayman. Mana boshqarmaga borsangiz, boshqarmani boshliq bu deydi. Rayon hokimiga ishlasangiz meni vakolatim emas deydi. Kimni vakolatiga kiradi bilmayman. Nima qilish kerak? Hurmatli o'rtoqlar, sizlardan iltimos. Mana shu bog'imni o'zimning nomimga, kelinimni o'g'il, ikkita o'g'lim 5, ikkita kelinim 5. Qayerga ishlaydi bular? Rossiyaga urushga yuboraymi? Ukrainaga. Bunda tinch O'zbekistonda yashab turib shunday kunga tushamizmi? Yordam beradigan odam bormi yo'qmi O'zbekistonda? Qonun qoida bormi yo'qmi? Hurmatli prezidentimizga rahmat. Shuncha aytgan gaplarni yoshlarni ishlik qiling, ishlik qiling deydi. Ammo bu hammasi teskari bo'lyapti. Kim tinglaydi bizni bilmayman. Mana shu mani iltimosim. Yerimizni o'zimizga qonuniy prokuratura ko'radimi? Boshqa yer ko'radimi? Rayon rahbarlari ko'radimi? Viloyat hokimi ko'radimi? Ko'rgan mana shu ijtimoiy tarmoqlarda tarqatadigan gapimni ko'rsin-da, bizni bog'imizni o'zimizga qaytarib etsin. Bizda ham tirikchiligimiz bor, bolalarimiz bor, nevaramiz bor. Hurmatli mana viloyat hokimi o'zimizni rayondan agar mumkin bo'lsa kelib ko'ring meni bog'imni. Mana qanday yashinatganman. Kelib ko'rsin. Pastda 500 daraxtlik, 600, 700 daraxtim bor, mevali. Mana atrofimda balxona qurganman. Balxonani kelib ko'rsin. Mana o'sha xalqni bayakiday nima desam, oziq-ovqat bilan ta'minlashni yo'lga qo'yganman. Bozorda 40 ming bo'lsa, men 30 ming sotaman. Mana kelib ko'rsin. Tayyor ishli odamlarni bir ish qilish to'g'rimi? Hurmat. Agar sizlarda agar yana shu kamchiliklar bo'lsa, menga ayting. Yana biror yerdan yerni olib turib, sizga bog' yog'larini aytib beraman. O'shani ham birovga olib bering, buni ham bering. Kerak bo'lsa, mana meni yonimda bo'sh yer turibdi. Mana qoq yer. Shuni ham bog' qilib yaratib beraman. Qo'limdan keladi. Shu yoshim 70 yota bo'lsa ham, pensioner bo'lsam ham shu ishlarni qilishga qurbim yetadi. Hamma ish qo'limdan keladi. Universal odamman. Mana shu gaplarim. Hurmat. Mana agar ko'rsangiz, mana shuncha bog'ni ekinlarni sug'orib, xuddi o'z farzandimday rivojlantirib kelyapman. Birontasi kelib menga bironta daraxt ekib bergan joy bo'lsa aytsin. Mana daraxtni ko'ring hammasini, mana bog'ni hammasini ko'ring. Hamma narsa joy-joyiga. Agar bir noqonuniy ish qilib turib, ekmay tashlanib qo'ygan bo'lsam boshqa gap. Hammasini gullatib qo'yibman. Keling ko'rsin. Rayon rahbari ham ko'rsin, viloyat hokimi ham ko'rsin, boshqasi ham ko'rsin. 70 yoshga kirib turib, mana haligacha ishlab yuribman. Bolalarni shu bolalarim tufayli deb shu yerga xuddi o'z bolamday ko'rinib qolgan shu bog'. Kelib yotib, qishin yozin shu yerga yotaman. Sug'oraman tayini. To'g'ri, gata-guta o'tekamiz. Mo'chorva qilamiz. O'shani suti, qatig'i va bolalar yeydi. Nima qilish kerak? Agar bayakida boshqa yerdan yer bering, yana bog' qilib yaratib beraman oladigan odamlarga. O'sha tayyoriga ega bo'layotganlarga. Keling ko'ring. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Biz 97-yildan beri qishloq xo'jaligiga faoliyat yuritib kelamiz. Dehqonchilik asosan vazifamiz, dehqonchilik, bog'dorchilik. Shu yoshga kirib, shu mana pensiyaga chiqdik ham, hali ham dehqonchilik qilamiz. O'sha yerlarga ishlayveramiz. Ijaraga olgan yerimizga 2007 yil uni fermer qildik. Optimizatsiya davriga qo'shib yuborishdi. Rayon boshqarma qishloq xo'jaligi qaysi fermerga qo'shgan bo'lsa, o'sha fermerga soliqini to'lab, biz ishlab kelamiz shu paytgacha. 2019 yili hozirgi fermerimizga biz qo'shib yuborishdi. Men hech qachon yer davlatniki, men hech qachon nima deydi, soliqlardan qo'shgan joyim yo'q, aytganini berganman. Lekin bitta tomoni bizni faqat uyimizga kelib naqd pul olib ketishardi fermerlar. Hech qanaqa boyagi nima deydi hujjat yo'q. Bizaga yer uchun hujjatimiz yo'q hech qanaqa. 28 30 yillab ishlagan yerimizga bizaga hech qanaqa hujjat, hech qanaqa qonun ishlatilmagan, qo'yilmagan. Kelardi, palon summa soliq to'la, yerini ishlatavor. Biz soliq to'laganmiz. Aytgan narsasi ekkanmiz, jamoatchilari qatnashganmiz. Nima desa qilganmiz. Uborka qilsa uborka qilganmiz. Chopsa chopganmiz, ekitsa ekkanmiz. Lekin yerni biz tashlab qo'yganmiz yo'q hech qachon. O'sha aytiladigan 70 sotik yer, asliga men 86 sotikka plan berayotganman, soliq to'layotganman. 900 dan ziyod mevasi daraxt ekkanman atrofiga, hamma joyiga. Ekkanman. Hech qachon yerni tashlab qo'yganimiz yo'q. Bular 2022 yili prezidenti, hurmatli prezidentimizning 20 sonli qarori chiqqandan keyin
pekka 20-chi qaror sonli qaror chiqqandan keyin biz endi bu pensiyaga chiqib bolalarimizga dehqon xo'jaligi berib ularni ham ishlik qilish uchun maqsadiga hokimiyatga borib uchragan edik. Ular mayli yer o'zlaringa qaytarib beramiz faqat hujjati uchun bizaga yerni mana aksionga qo'ydi qo'yamizda yana o'zlaring qaytarib beramiz debdir bizni aldab turib boshqarma qishloq xo'jaligi o'sha xullas hokimiyat bizlarni aldab yerimizni olib qo'ydi. Keyin bizadan o'zimiz xabar qilamiz deb yurib keyin o'zini tanish bilish dehqonchilikdan umuman harakati bo'lmagan mansabdorlarga yerni o'tkazib yuborishdi. Biza borsak hali kerak hali emas o'zimiz aytamiz ishingni qilib yuraver deb bizni aytib yurib mana o'tkazib yuborishgan. Biza hozir 14 kishilik katta oila, o'shanga 4 o'g'lim, xotinim, 3 kelinim, biz 9ta odamni 5 qoldirishdi ular. Lekin bayonnomasiga 10 milliard pul qo'ygan. Nima uchun o'sha hokimiyatdagilar 1 gektar yerni 10 millionga aksionga o'ynaladi-yu, meni 35 sotigim, 70 sotigida hujjatlashtirib 28 milliondan qo'yib turib, keyin bayonnomaga 10 milliard deb ko'rsatib qo'yibdi. Bu olinmasin bu yerda deb. Mani mansabdorlarga nima doim xohlagan ishini qiladigan gapi bormi ularda? Qani bega O'zbekistonning qonuni? Sudga borsak ham sudga murojaat qildik. Sudga borsak ham sud ham ularni yo'qlaydi. Hansa aksionga yutgan. U yerga nima ish qilgan u yerga o'zi? U mansabdor nima ish qilgan? Hech qanaqa ish qilgan yo'q. Daraxtlarni biz ekkan bo'lsak, biz ishlagan bo'lsak, doim biz unga qarayurgan bo'lsak, tashlab qo'ygan joyimiz uni orqasidan katta 14 kishilik oilani biz daromad manbayimizdan ajratib qo'yishgan bo'lsa, biz nima qilaylik? Biz ekkan daraxtni bo'lganiga hali 3 yil bo'lgan yo'q. Men 20 yillik daraxtlarimni, 15 yillik daraxtlarimni men ekdim. O'zim pulimga sotayotganman deb tura oldi. Mana sud qarorida shu yozilgan shu narsa. Nima uchun prokuratura ham hokimiyat ham nima uchun bir yaxshi mutaxassisni yuborib hamma narsani o'rganishni bilmaydi. Faqat kelsa mansabdorni qo'llaydi. Mansabdorlar ham bir mansabdor o'sha kitob gazni boshlig'i Ahmedov Nasim bo'ladigan bo'lsa, u xuddi qanaqadir bir to'da tuzoganday ish qiladi. Uning gapiga kirib gashtagdosh sheriklari boshqarmani qishloq xo'jaligi bo'lsa mauni yer resurslari bo'limini raisi keyin shu kommunal yoshlarni nima deydi rayon boshlig'i mashular xuddi bir qanaqadir bir uyushgan to'da tuzoganmi bilmayman. Hokim buyruq qilib shu yerini bir o'rganib kelib o'zlariga qaytarib ber deyishsa ham lekin hech qanaqa ular chora ko'rmaydi ular. Mana shu yil hozir yerimizni 10 milliard pulga to'lanmay zaxiraga turibdi yer. Men yanvardan beri agar nima deydi 50-100 marta bordim qishloq xo'jaligiga. Lekin biror marta faqat ertapda, bu hafta mana bu yil tamom bo'lapti. Fevraldan shag'i. 3 marta xalq qabulxonasiga telefon orqali chiqdim. 2 marta nima deydi o'zimizni mahalliy qabulxonaga nima deydi arza tayladim. Natija bitta. Hansa aksionga yutgan. Nima? Bir parcha qog'oz odamni hayotdan ham afzal bo'ldimi? Bizadan tashlab qo'ygan yerimiz bor edimi buni olib turib aksionga qo'yib yuborishaveradi. 900tadan ziyod o'sha 86 sutka 900tadan ziyod daraxt kim o'stiradi? Kim bizaga yordam beradi? Daraxtlarimizni qo'pari oldida 2022 yil asbonligidan o'yib turib butun boyagi toklarimni olib borib ekdi. O'sha tokda ham 19 yil boshqarmani boshlig'i kelib bega suv qanday sizlarga deb so'radi. Men aytdimku suv sal qiyinchilik bilan keladi dedim. Bo'lmasa dedi aka dedi bu yerga dedi qora kishmish ekan dedi ham vegetni dedi ham dedi navut bo'lmaydi dedi. Keyin dedi bitta oziqasini o'g'it mahalliy o'g'itlar bersanglar dedi o'zi dedi bo'laveradi. Unga ko'p suv talab qilmaydi. Adib yo'l yo'riq ko'rsatganiga o'sha qoidasi bo'yicha 500 ziyod nima tok olayiktim. Ana shuni ham fermer men o'zim pulimga sota olayiktim deb tura oldi. Keyin uni kovlab olib turib aspalligidiga
Mana videoga ko'rinadi. Olib turib toshloqqa ekib qo'ydi. Sug'ormadi ham. Meni 3 yillik tokim shu tursh o'zaga qurib ketdi. Agar hozir 5 yil bo'ldi, to'liq hosilga kirardi u toklar. Qani bu yerda haqiqat? Qani O'zbekistonning qonunlari? Qani Vazirlar Mahkamasining qarorlari? Lekin bu kitob yanga undan hech narsa o'tmaydi. İltimos sizlardan buni bir chora ko'ringizlar. Prokuratura ishlamasa, nima deydi, davlat xavfsizlik xizmatiga bordim, ular ishlamasa, bu boshqarmanikilar bu yerda to'da tuzganday gala endi boshlarini bilmayman, lekin o'sha ma'mullar hammasi o'zi xohlagan ishini qilishyapti. Borsak biz hech qanday ijobiy natija bilan chiqmaymiz. Mana 3 yildan beri halak buyurimiz. O'sha paytda mana 12 ta qaramolim bor edi. Hozir 3 tagina qoldi. Hammasini shu nima deydi, sotib yubordik biz. 12-14 kunlik ro'zg'orda o'tkazishni o'zi bo'lmaydi. Hozir hamma ishsiz. U ballarim ham dehqonchilikka o'rgangan, boshqa ishga qo'ldan hech qanaqa ish kelmaydi. To'g'ri o'g'lim bor. 3 kelinim bor. Xotinim, mana biz hali ham biz ham kuchdan qolganmiz yo'q. Minnat qilamiz. Nima uchun bunday qiladi? O'shaga dedim, endi metan qurmoqchi bo'layotganim shu Gorgazni boshlig'i yerda yutogan. Nima uchun bizda boshqa joy yo'q ekan bunga? Metan quraman deb bizda yerimizni olishga. Nima haqqi bor uni? Ularni kim qaytaradigan odam bor? Bir qarindoshi bosh prokuraturaga ishlagani uchun bilmasam hech qanaqa bizga nima deydi, yo'l qoldirmayapti ular. Qayerga borsak ham hamma faqat aksionga o'tgan. Nima uchun bu yer avvalki kim ishlagan, qaydan kelgan bu yer? O'zidan o'zi shu turmagandir deyotgan odam yo'q. Hech qanaqa tekshirish ham yo'q. Qaysi kelsa ham kelsa, misol prokuraturaga men 20 tala tushuntirish xati berdim, arza kelgan arzalarga nima deydi, hammasini yozganman, shuncha ishsiz qolgan, lekin bironta tashkilot kelib to'xta, nima uchun shunday bo'lyapti deb so'rayotgan nima deydi, bir tashkilotni o'zi yo'q. Faqat biz azob ko'rishimiz kerak, shu kambag'al dehqonlar azob ko'rish kerak, bo'yla mansabdorlar xohlagan ishini qilish kerak. Shumi haqiqat, shumi O'zbekistonning qonunlari? Qonun faqat bo'yla uchun yaratilganmi? Mana misol boyagi yer resurslari bo'lim boshlig'i avval kadastrga boshliq bo'lgan, urilib ketgan, yana uni olib kelib turib yer resurslariga boshliq qilib qo'yibdi. Borsak bir savolli nima deydi, savol javob bo'lolmaymiz hech qachon. Faqat xo'p deydi, bu hafta aksionga chiqadi. 30 yoshgacha bo'lgan meni bolalarim bor edi, mana bu 30 yoshga to'ldi, 21 yil arza tashlaganman. 21 yildan beri arza tashladim. 22 yil endi bu endi prezident qarori chiqdi deb aytdik. Prezident qarori bo'yicha ham dehqon xo'jalikni beramiz, boyagi ishni qilamiz. Qani bu natija yo'q-ku hech qanaqa. Kitob rayonini ham tekshiradigan odamlar bormi? Xalqni eshitadigan odamlar bormi? Bitta yordam berasizlar, iltimos. Qachongacha biz qiynalaveramiz? Hademay bo'ladiki, hech qanaqa so'rov ustav yo'q bularga. Hech qanday tashkilotga. Ertaga biz ham toza kambag'al oilaga tushib qolishimiz mumkin. Hali ham shu molim bor ekan, qora molim bor ekan, shuni orqasidan kun ko'raveribmiz. Ikkita molimni qayga borib o'tlatay desam, hammasi haydavoradi. Har yili 5 million, 10 millionga men beda sotib olaman. Topganimiz molga ketadi. Ballar sut, nevaralar sut qatiq ichish kerak. Biz qanaqa qilamiz bu turishga? Yerni tashlab qo'ygan bo'lsak ham osin edi. Mana yerda ahvolini hozir borib ko'ringizlar. Men bir narsa esimdan chiqibdiki, mana shu davr ichida necha yil ishlagan bo'lsam, mana shu davr ichida pillasi bormi, metallam bormi, yarmarka bormi, jamoat ishlari bormi, boshqasi bormi, hammasiga o'zimni hissamni qo'shib kelganman. Mana bu yo'l sozlash bo'lsa, yo'l sozlashiga, boshqasiga bo'lsa, hammasiga o'zimni qo'limdan kelgancha xizmatimni qilib kelaman. Hozir ham xuddi shunday bayakida elga xizmat qilayotgan odamman. Sizlardan iltimos, shu mana shu yerimizni o'zimizga qaytarib, xuddi mana viloyat rahbarimiz mana shu bizlardan ham, mana shunday shu kitob rayonini mana shu oq doira ko'priga bor shunday o'tib turib, shunday o'tib kelsa, men Ishmatov Abdurayim Xudoyberdiyevichman, kelib masalan kelib ko'rsin mana joyimni qanday joyligini, bu yerda yantoqzor, tikonzor boyagiday bo'layotgandi.
o'z qo'lim bilan mana bu yerda teplitsa yaratganman. 17 nihol ekib yerdan 3 oy davomida 7 o'z qo'lim bilan kovlab turib teplitsa qurganman. Mana masalan kelib buni prokuror ham ko'rdi, boshqasi ham ko'rdi, hammasi ko'rdi. Lekin hech bir odamning mehnatini inobatga oladigan odam yo'q. Mana bog'imni ko'rib turibsiz, chaman bo'layotibdi mana. Mana yerga qarang, hech balo yo'q. Qip-quruq. Quruq g'alla ekadi, baqa ekadi, o'z foydasini oladi. Endi 7 o'rda qilolmaganda yotibdi yer. 7 sotishga tushgan. Davlat yerini sotishga nima haqqi bor? Bizlarga o'xshaganga mana bog' qarar yaratib beraman shuni ham. E'tiborlar uchun rahmat. Mana shu 61 kontr. Tak 97 yildan beri shu yerga biz katta 14 kishi oilani nima deydi asosiy daromad manbai bo'lib kelgan. Aksionga yutilgandan keyin gala tarafkashlar, mansabdor tarafkashlari mana shu yerga 24 ta tok bor edi. Men 1,5-2 tonna hosil olardim. Olib tashladi. Mana bu yerlardan men doim ikki ekin qilganman. Birinchi yil bug'doy eksam, ikkinchi yili makka, boshqa savzi, shalg'om deganday shuna ichki narsalar ekkanman. Doim boyagi qishin yozin biz ishlatib kelib yerimiz, tashlab qo'yganimiz yo'q. Mana bu toklar, mana toklar. Toklarni men 500 tadan ziyod tok olib kelib, sota olib kelib ekdim. Lekin buloq kovlab tayiladi. Hozir agar 5-6 yil bu to'liq hosilga kirardi. 19 yil ekilgan. Ana u yoqda mana xurmozor. Вообще chakalakzor bu yotibdi. Arasiga odam o'tib bo'lmaydi. Ay, bu mansabdorlar faqat yerda oladi, lekin qarov yo'q. Mana endi 39 yo'lningida ahvoli. Nima uchun bularga rayonim mas'ul xodimlari ularga nima deydi, e'tibor berishmaydi. Bo'lmasa mana atroflarigacha hamma joyga yangoq ekkanman. Mana terak, hey, anaqda pastda, yana jarda pastida 80 deb 85 tami to'liman bu. Abiga 25 yillik daraxtlar bor.